E bolalar, короче, man ketaman. Ketadiganlar bormi? Asad, ketasanmi? E, ozgina sabr qilsang bo'ladi-yu. Mana bir haftadan keyin beraman deyapti ish pulingni. 6 oydan beri shu gap gapiryapti. O'zi sanga ishonib kelgan, man ahmoqman. E, seni olib kelgan men ahmoq. E, o'chir, bir narsa qilib qo'yaman hozir. Balki ovqatlanarmiz, a? Ey, Qoshing qora, ko'zlaring qora, yulduzisan qaysi osmonning? Eslolmasang, o'zim eslatay. Bolasisan O'zbekistonni. Qachon kelding bu yerga o'zi? Ne maqsadda daydib yuribsan? Anchagina ulg'ayibsan-ku, qorayibsan, hozir. Bolalar, uydan telefon qilishyapti. Xotiningiz homilador edi, farzandli bo'lgandirsiz. Alo, Alo. Dada. Oyijondan ayrilib qoldik. Etagidan ajramas tinku, sog'intirding sen uni buncha.